Joriy yil 11 may sanasining 1 yarmida soat 12:00 ga qadar respublikamiz hududida jami 2232 ta qoida buzarlik aniqlangan. Natijada 306 ta avtomobil jarima maydoniga joylashtirildi. Haydovchilarning tegishli hujjatlarsiz harakatlanishi 256 ta, yo'l patrul xizmati xodimi talablariga bo'ysunmaslik holati 6 ta, karantin qoidalarini buzish holatlari 35 ta hamda maxsus stikersiz harakatlanish 44 ta ekanligi qayd etildi.